Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugun videomizda mana shu lakoblok narxlari va ish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Terishni boshladik. Razmerlari mana 16 cm. Eni standartni juda ham sifati a'lo darajada va 35. Buni balandligini ko'rsatamiz o'zingizlar. 16. 16 ga 35 lik standartni Prostum bağımız. Şalaka blok cüdeyem sıfatı yaşı. Bana hazır 200 yakın terdik. Yani bir zolmuşta olduk. 2005 isimde sotu bolundu donası. Ve getiriş hizmeti. Yol hakkı. Böyle 2008 isim donaga bölüldü. Yani getirişi bile. Teknika hizmeti 2008 isimde donaga bölüldü. Azizlarim, ish jarayonlarimiz davom etyapti. Yangi obyektimiz Boshqadaryo viloyati Kasbi tumani Mo'g'ulon shaharchasida. Mana azizlar, hozir shalaka bloklarimiz terilgan. Mana pastki qismlarini tepa qator teramiz. 70 ga 130 lik derazamiz. Mana shu burchakdagi graduslik akfa qo'yiladi hammasiga. 3 ta eshik, 3 ta deraza bo'ladi. O'rtadagi 1.60 ga 1.35 bo'ladi va 2 o'nga 90 lik eshigimiz va birimiz stajga jarayon davom etyapti. 7 3 lik ustupol bo'ladi tagi toza turish uchun va tepa qismimiz MDF va abo'yga tayyorlayapmiz xonamizni. Mana bu yerimiz mana o'ng tomondagi hammom bo'ladi. Mana shu yerimiz tapchalik bir chiroyli ko'rkam xonaga aylantiriladi. Mana beton quyish jarayonlarini quyib bo'ldik. Mana arma karkas qilingan kakpalojni stoykalar qo'yilgan. 4-5 kun atrofida turadi stoykalar olinmaydi. Va ustidan shlaka blok teriladi. Yani. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. 1700 sim shlaka blokimiz terilyapti. 2800 sim donaga sotib olingan. 4,5 mingga donasi şuna kadar aylanan uyda egasiga. Sement qumlar bilan 5000 dan o'tadi donaga bittasi. Mana shunda ko'rinishda mana mana shu yerdan xona qildik. Hali ko'rib o'tasizlar, akvala qurilsa ko'rsatib o'tamiz. Mana hozir karkasimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu beton qo'yishdan oldin videoga olingan. Mana to'r qator qilib ekvalojini 12 lik armatura qo'ydik hammasiga. To'r qator qilib to'qilgan. Va sementni ko'proq qilib mana rastvor tayyorlaymiz. Uch arava qumimizga 100 kilo sement ishlatyapmiz. Sababi sesma bu bilchida berish uchun. Kim qayerdan kuzatayotgan bo'lsa hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Musofir devga akaga kuch quvvat tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Sesmalarimiz 40-45 ming atrofida metrajga bo'ladi. Mana shu aplavka ustanovka, arma karkas quyish hammas metrga bo'ladi. Shlaka blokimiz razmerga qarab terib beriladi. Mana shuni ham ko'rkam chiroyli xona bo'ldi. İşimiz devam etyapti. Bitkin jarayonlarni tez orada ko'rsatamiz. Kanalimizda yangi videolar chiqib boryapti. Obuna bo'lib qo'yinglar. Like istan chiqmasin. Fikrlarni yozib yuborasizlar. Do'stlarga ulashing. Foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Sizlar uchun harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.